sajda jasah qilish kayfiyati jamoat bo'lgan paytida bir tarafga salom berib sajday sahn qilishlik va o'zi yakka bo'lganda esa yolg'iz bo'lganda esa ikkita tarafga salom berib turib keyin sajda keyinsaj qilish ikkalasi ham bor ikkalasi ham bir tarafga salom berish o'zi odatda namozdan chiqqanligini ma'lum qiladi endi shuni ikkita tarafga salom berib qo'ysa jamoat bilan bo'lgan paytida shoshilib turgan odam turib ketib yuborishi mumkin sajda savni kutmasdan u bilgan yo'g'ini saj vojib bo'lganligini imomni o'zi biladi ikkita tarafga salom berish bilan kimdir shartta turib mashiddan yugurib chiqib ketadiganlar ham borda shunaqalar bo'lib qolsa harakatlanib qo'ygandan keyin turib o'rnidan yurib qo'yganidan keyin sajda sajqilsa bo'lmaydi endi shuning <türüp> uchun imomlarga tavsiya qilinadiki fatovo olamagi kitobida keltiriladi imom bo'ladigan bo'lsa imom bo'lsa ma'quli afzali shuki bir tarafga salom bersinda sajda sahu qilsin toki shoshilib turganlar ham ikkinchi tarafga salom berish bilan turib ketaman deb turganlar ham sajda sahu qilishga ulgurib qolsin ana undan keyin yana boshqatdan tahajjudni tashahhudni o'qib salovatlarni duolarni o'qib keyin salom berib chiqaveradi o'zi yolg'iz bo'lsachi unda o'ziga ma'lum hech kim uni orqasida yo'q turib namozdan chiqib ketib qolish holati yo'q o'zi bo'lsa odatda namozda qanaqa salom beriladi ikki tarafga salom beriladi ana shu odatni amalga oshirsin deyiladi o'zi odatda ikki tarafga salom berish kerak edi yolg'iz bo'lganda ikki tarafga salom bersa afzal imom bo'lganda esa jamoatni e'tiboridan bir tarafga salom ber, berib turib sajda sahm qilishligi afzal deyiladi hop ikkita tarafga salom berib beribuborsa nima bo'ladi jamoatni o'qiyotgan paytda hech narsa qilmaydi sajda sah qilsa bo'laveradi bordiyu sajda sah qilish esidan chiqib qolibdi imomni o'zi xato qilgan bilar edi sajda sahu qilaman deb turgan edi de. e... tashahuddan keyin ollohum soli alaga allohum barikalaga o'tib ketdi undan keyin duosini ham qildi namozim tugadi deb salom ham berib yubordi ikki tarafga keyin yodiga tushib qoldi hanuz harakat qilmasdan turib turib sunnat namozga kirishmasdan turib ha yoki haligi astag'firulloh astag'firulloho tabarrakya va jalal va ikrom deb duo qilmasdan turib yodga tushdi sajd sahu vojib edi unga namozim tugadi deb salom berib qo'ygan bo'lsa ham sajda sahu qilib yuborsa durust bo'laveradi nimaga desa hanuz uning zimmasida vojib bo'lgan amal turibdi shu tü. yodiga tushib qoldi o'sha şey, vojib bo'lgan amalni yakunlab undan keyin yana boshqatdan tashahhuddan boshlab o'qib allohumma soli ala allohum barak alalarni o'qib salom berib namozdan chiqsa bo'laveradi bunisi ham bor ammo qasddan qilsa durust emas bu chunki qasddan qiladigan bo'lsa duolarni ham o'qib salom berib keyin qilaman desa qasddan tarki sunnat bo'lib qoladi sunnatga muvofigi o'sha şey, tashahhudni o'qib bo'lishi bilan abduhu va rasuluh degandan keyin salom berib turib sajdaga sahu qilib qo'yish kerak edi demak xulosa o'rnida bularni aytgan gaplari bor ikkalasi ham bor bir tarafga salom berishlik jamoatga tadbiq qilinadi ikki tarafga salom berib turib sajda sam qilishlik esa yakka holda namoz o'chiga hu -huh, tadbiq qilinadi ikkalasi ham to'g'ri bo'ladi inshaalloh